Agar olmadan ko'ra piyozni insonga foydasi 10 barobar ko'p desa kim ishonadi? Mana olmalar kelyapti. Tuxumdaqa bir xil. Chersang dang'illaydi. Bir yil tursa ham so'limaydi. Qurt ham yemaydi uni ichini. Forma, rang, shakl bir xil. Agar bitta teshik qilsangiz tushib ketaveradi hammasi bir xil. Genni modifitsirованный deb qo'yadi bularni. O'zimizni noxatda olmasa yaxshi. Qurti bormi chekasida? Ey, o'ylab yeylik, o'ylab yeylik. Zohiral fasadu fil barri val bahri bima kasabat aydin nas deydi Alloh taolo. Quruqlikda ham, dengizda ham fasod tarqadi, insonlar qo'li qilgan ish tufayli. Allohning ishiga aralashib qo'yapti bandalar. Hayvonni hayvonga chatishtiryapti. Bir-biriga to'g'ri kelmaydigan mevani mevaga chatishtiryaptiki, kattaroq bo'lsin.